Mamlakatimiz ijtimoiy-siyosiy hayotida xotin-qizlarning o'rni beqiyos. Turli jabhalarda mehnat qilayotgan ayollar o'zlarining fidoiyliklari, sa'y-harakatlari, xayr-saxovatlari bilan muayyan yutuqlarni qo'lga kiritmoqdalar. Xususan, Namangan viloyatining Uchqo'rg'on tumanidagi ko'p tarmoqli Gulxumor fermer xo'jaligi rahbari Gulxumor Tog'ayeva mingdan ziyod ish o'rinlari yaratib, jamiyat farovonligiga munosib hissa qo'shmoqda. Mavzu tafsilotlari navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Uchqo'rg'onlik Gulxumor Tog'ayeva fermer sifatida nafaqat paxta, g'allachilik, bog'dorchilik, chorvachilik, issiqxona, limonchilik, asalarichilik, baliqchilik kabi yo'nalishlarda ham muayyan yutuqlarni qo'lga kiritayotgan yurtdoshlarimizdan. Erta tongdan dalalarni aylangan fermer kunlik ish rejasini tuzib oladi. Dastlab qizg'in pallaga kirgan g'alla urumining borishi, so'ngra shonalagan g'o'zalari kultivatsiyasini nazorat qiladi. Mexanizatorlarga yo'l-yo'riq beradi. Chorvasidan xabar olishga, bog'dagi ish jarayonlari, ishchilarning ijtimoiy himoyasi deysizmi, hech narsani chetda qoldirmaydi. Biz ko'p tarmoqlimiz. 105 ta ishchi ishlaydi. 400 gektar g'alla ekamiz, 465 gektar paxtamiz bor, 147 gektar chorva yerimiz bor, 10 gektar sabzavot bor, 10 gektar intensiv bog'imiz bor, 50 sotik teplitsamiz bor, 30 sotik baliqchiligimiz bor. Nima qilayotgan bo'lsak, shu yerdagi xalq uchun qilyapmiz. Bu yerda men faqat boshchilik qilaman xolos. Mana shu xalqimizni mehnat orqali bo'lyapti. Boshida men 26 gektar yer bilan boshlagan bo'lsam, hozir 1000 gektardan oshiq bo'lgan. Fermer xo'jaligining 400 boshdan ziyod zotli qora moli bor. Sut, go'sht yetishtiriladi. Asalardan ham yiliga 250-300 kg asal oladi. Meva saqlash muzlatkichi, limonariy, non sexi, xususiy shifoxona ham xalq xizmatida. Tikuv sexida ham 170 nafar qishloq xotin-qizlar ish bilan ta'minlangan. Tayyor mahsulotlar Rossiyaga eksport qilinmoqda. Fermer topilgan daromadidan bugungacha 13 nafar ishchisiga uy-joy olib berdi. To'y qiladimi, uy quradimi, albatta og'ir tomonini ko'tarishga, saxovatga oshiqadi. Mana bu 340 o'rinli maktab. Bu tomoni sport kompleksi. Mana shularga bizni daromadimiz bo'lmasa qaydan bo'ladi? Endi bu daromadni qilish uchun, bu mehnatni qilish uchun nima kerak? Birinchi zamonamiz tinch, vatanimiz tinch. Ikkinchisi bizni shu rahbarlarimiz bizga yordam berayotganligi uchun, bizga yo'limizni ochganligi uchun shu ishlar bo'lyapti. Faqat bizdan nima talab qilinadi? Mehnat. Mehnatni me'yoriga yetkizib, sabr bilan, mehr bilan mehnat qilsak, Alloh beraverar ekan. Gulxumor opa g'ayrati jo'shgan, tinim bilmaydiganlar xilidan. Yaxshi niyat bilan yangi yer mahallasiga tillarga ixtisoslashgan maktab, katta sport kompleksini qurilishini boshlab yuborgan. Loyiha qiymati 33 milliard so'm bo'lgan mazkur inshootda kurash, boks, voleybol, basketbol, tennis, yengil atletika zallari, suzish havzasi kabi o'nlab sport turlarini o'z ichiga olgan yaxlit kompleks ishga tushiriladi. Demak, yana yuzlab yangi ish o'rinlari yaratiladi. Ularning barchasi halol mehnat, qishloq xo'jaligidan topilgan daromad hisobiga amalga oshiriladi.